Barchaga salom do'stlar, sizlar bilan Suhrob Xolbekov va bugun biz sizlar bilan Yevropada sodir bo'layotgan eng so'nggi transfer yangiliklari haqida gaplashamiz. Asosan Jadon Sancho, Timo Werner, Braziliya terma jamoasining yangi bosh murabbiyi va Kylian Mbappe haqida bo'ladi bugungi videomiz. Agarda tayyor bo'lsangiz, unda boshladik. Videoni Jadon Sancho atrofida bo'layotgan voqealar bilan boshlaymiz. Xabaringiz bormi yo'qmi? Ancha vaqtdan beri Manchester United bilan emas, o'zi umuman Erik ten Hag bilan bo'lgan voqealardan so'ng Sancho deyarli hech qayerda ko'rinish bermayotgan edi. O'qishga transferlar oynasi ochilishini kutdi va o'ziga yangi klub izlashni boshladi. Dastlab Juventus qiziqish bildirgan bo'lsa, ayni paytda u Borussia Dortmundga qaytish arafasida turibdi. O'z vaqtida Solskjaer e'tiboriga tushib, APLga kelgan Sancho yana Borussiyaga qaytmoqda. Keling, ozgina Sanchoning bu holatga qanday qilib kelib qolgani haqida gaplashamiz. 2017-yilda Jadon Manchester Citydan ham ketib qolgan. Mish-mishlarga ko'ra, u jamoa rahbariyati bilan kelisha olmay, so'nggi kunlarda mashg'ulotlarga ham kelmay qo'yganmish. Borussiyadagi muvaffaqiyatli mavsumlardan keyin u yana top klublar e'tiboriga tushdi, lekin uning kech uyqudan turishi, ijtimoiy tarmoqlarda ko'p vaqt o'tkazishi va mashg'ulotlarga kechikib kelishi, qisqa qilib aytganda, intizomsizligi ayrim jamoalarga yoqmadi. Misol uchun, u Bavariyada o'ynash ham mumkin edi. Sancho bilan xuddi shu voqealar Manchester Unitedda ham ro'y berdi. Erik ten Hag uni Nottingham Forest bilan bo'lgan o'yindan keyin qaytnomalarga kiritmay qo'ydi ham. Jurnalistlarga esa futbolchi tayyor emasligini aytdi. Buni ko'rgan Sancho esa iddao bilan chiqib, hammaga ham ishonib bermasligimizni so'ramoqda. Winger qilgan ishi uchun Ten Hagdan uzr so'rab chiqsa, muammo hal bo'lishi aytildi. Ammo Sancho bunday ish qilmasligi aniq. Kutilganidek u kechirim so'ramadi va qishki transferlar oynasi ochilishini kutdi. Sanchoga birinchilardan bo'lib Juventus jiddiy qiziqish bildirdi, lekin Turin klubi hech qachon rasmiy taklif bilan chiqqani yo'q. Aksincha, ular 5 oydan keyin jamoani tark etadigan Sanchoning maoshini to'lashni istamadi. Ma'lumot uchun, u klubdagi eng ko'p maosh oladigan futbolchilar orasida 4-o'rinda turadi. Borussiya esa uning yarim oyligini to'lab berishi kutilmoqda. Bugungi kun holatiga ko'ra, Bundesliga klubi Sanchoning ijarasi uchun MU'ga 3 million euro to'lamoqchi, United esa 6 million euro istaydi. Kelishuv taxminan 4 yoki 5 million euro evaziga amalga oshishi mumkin. Qaytgancha shartnomaga hech qanaqa sotib olish bandi opsiyasi qo'shilmaydi, chunki Manchester Unitedning yangi rahbariyati Sanchoni yozda klubga qaytib, kuchliroq bo'lib, jamoaga yordam berishini istaydi. Muammolar bu Erik ten Hag bilan. U yozgacha qoladimi, yo'qmi? Buni bilmaymiz, shuning uchun ham rahbariyat Sanchoni kelajakda qaytishini xohlaydi. Shuningdek, Mason Greenwood ham yozda Manchester Unitedga qaytsa ajablanmayman. Keyingi xabarlarimiz o'z omadini turli xil klublarda izlab yurgan Timo Werner haqida bo'ladi. U sizga Chelsea'dagi o'yinlari bilan juda ham yaxshi tanish. 2 mavsumlik o'yin amaliyotidan so'ng u yana APLga qaytmoqda. Qatarda bo'lib o'tadigan Osiyo Kubogiga Tottenhamni sardordan ayirdi. Mavsumni ko'tarinki kayfiyatda o'tkazayotgan va ayni paytgacha tarkibdagi eng ko'p golda ishtirok etayotgan futbolchilardan biri Son Heung-min Janubiy Koreya safiga borib qo'shildi. O'zi shunday ham londonliklar asosiy futbolchilarning safda yo'qligidan azob chekmoqda. Shu sababli rahbariyat ham qanotda, ham markazda o'ynay oladigan hujumchi bilan shartnoma imzolashni istadi va Timo Werner varianti ma'qul keldi. O'z yulduzlarini qo'yib yuborishni yoqtirmaydigan Tottenham Leipzig bilan deyarli 2 kun muzokaralar olib bordi. Shporlar shartnomaga Wernerni sotib olish opsiyasini ham qo'shdi, ya'ni klub uni transfer qilishga majbur emas. Mish-mishlarga ko'ra, germaniyalik futbolchini klub 15-20 million euro evaziga sotib olishi mumkin. Timo ham taklifni bittada qabul qildi, vaholanki unda boshqa variantlar ham bor edi. Misol uchun, Manchester United Tottenhamdan oldinroq futbolchiga jiddiy qiziqish bildirgan, ammo qizil iblislar tomonidan faol harakatlar bo'lmagan. Yo'qsa, Wernerni MU'ga o'tish ehtimol ham yo'q emasdi. 27 yoshli hujumchi 2022-yilning yozida sobiq jamoasiga qaytgandi. Chelsea'dagi muvaffaqiyatsizliklardan keyin unga ikkinchi imkoniyatni bergan Leipzig safida Werner dastlabki mavsumni yomon o'tkazgani yo'q. U 27 o'yin o'tkazgan bo'lsa, shulardan 23-tasi asosiy tarkibda maydonga tushdi. Ammo mazkur mavsum striker 2 dona uchrashuvda boshlang'ich tarkibdan joy oldi. Bu esa nemisni jahlini chiqardi va klubni tark etishini agentiga ma'lum qildi. Siz ushbu videoni ko'rayotgan vaqtingizda ham Wernerning Tottenhamga transferi rasman e'lon qilinishi mumkin, chunki u ayni paytda Londonga yetib kelgan va tezroq tarkibga borib qo'shilishni istamoqda. Endi esa biz Braziliya tomonlarga yo'l olamiz. Esingizda bo'lsa, o'tgan yozda rahbariyat Carlo Ancelotti bilan kelishib qo'yganligi va Copa Amerikadan oldin u jamoani qabul qilib olishini ma'lum qilgan edi. Lekin amalda unday bo'lgani yo'q. Carlo Ancelotti Real bilan shartnomasini yangiladi, rahbariyat esa amaldagi bosh murabbiy Fernando Dinizni o'z lavozimidan ozod qildi. Ko'pchilik boshqa variantlarni kutgan edi, lekin Braziliya terma jamoasining yangi bosh murabbiyi, bu asosan Braziliya chempionatida ishlagan, asosan Braziliya klublarini boshqargan Dorival Junior bo'ladi.
Bu bilan 2026 yilgacha amal qiladigan shartnomaga qo'l qo'yildi. Junior o'z vaqtida Neymar bilan Santosda birga ishlagan, so'nggi yillarini San Paulo'da o'tkazayotgan edi va u endi milliy terma jamoani qabul qilib olyapti. Agar u Kopa Amerikada yaxshi ishlaydigan bo'lsa, jahon chempionatida ham Braziliyani boshqarishi ehtimoli yo'q emas. Terma jamoalar haqida gap ketganda yana bir yangilikni sizlarga ulashishimiz mumkin. Fernando Santos va nihoyat murabbiylik postiga qaytdi. Esingizda bo'lsa, Portugaliyani 10 yil davomida boshqarib kelgan va yaqiningina Polsha terma jamoasidan iste'fo olgan Santos Turkiyaning Beşiktaş klubini bosh murabbiyiga aylandi. Xo'p do'stlar, Santos'ning Turkiyaga tashrifi haqida ko'p gaplashmasdan asosiy mavzuga o'taveramiz. Kylian Mbappe'ning seriali davom etadi, hali tugamadi, hali oxirgi seriallarga yetmagan ko'rinadi. Turli xil mishmishlar chiqmoqda. Mbappe bilan 2024 yilda turli xil voqealar sodir bo'lishi mumkin. Ayni paytda sizga bir boshlang'ich qismini ochib berishga harakat qilaman. Gap shundaki, do'stlar, Fransiyaning eng ishonchli insiderlaridan biri Santi Anu Real va Mbappe kelishuvga erishgani haqida xabar chiqardi. Ya'ni uning so'zlariga ko'ra, Mbappe 2024 yilning yozda Realga borib qo'shilishiga rozi bo'lgan. Transfer tafsilotlari, nechinchi yilgacha shartnoma imzolanishi haqida hali gap-so'zlar bo'lmagan, shunchaki u Realga rozilik bergan emish. Lekin Fransiyaning boshqa bir ishonchli manbalaridan biri RMC Sport bunga raddiya bilan chiqib, Mbappe'ning bayonoti deb xabar chiqardi. Ularning so'zlariga ko'ra, Kylian hali hech kim bilan muzokaralar olib bormagan, hech kim bilan kelishuvga erishmagan. Hattoki biz sevgan Fabrizio Romano ham RMC Sport tomonida bo'lib turibdi. U bizni shoshmaslikka chaqirmoqda. Nega u bizni shoshmaslikka chaqirmoqda? Chunki do'stlar, Mbappe hozirgi vaqtda bor e'tiborini PSG bilan mavsumni tugatib olishga qaratgan. Ya'ni u jamoa bilan Chempionlar Ligasini yutmoqchi, Fransiya chempionatini yutmoqchi. Mana shu voqealardan so'ng u o'z kelajagi borasida so'nggi qarorni qabul qiladi. Bungacha esa futbolchi haqida chiqayotgan har qanday xabarlarga ishonib ketmaslikni tavsiya qilgan bo'lar edik. Xo'p do'stlar, ayni paytgacha aniq ma'lumotlar bu birinchi navbatda Mbappe o'z kelajagini qaror qilib bo'lganidan keyin Nosir Al-Xulayfiyga xabar beradi. Men mana shuni Realga o'tmoqchiman yoki bo'lmasa PSG'da qolmoqchiman deb unga birinchi bo'lib aytadi. Ana shu inson Mbappe'ning kelajak haqida birinchilardan bo'lib biladi, u shunga qarab keyin rejalarini quradi. Al-Xulayfiy esa hech qanaqa Mbappega bu yil qarshiliklar qilmaydi. Esingizda bo'lsa, yozda u jamoadan chetlashtirilgandi, qaytnomadan chiqarib yuborilgandi, mashg'ulotlarga kiritilmagandi. Bu mavsum so'ngida esa bunaqa voqealar bo'lmaydi. Shunchaki PSG yangi taklif bilan chiqishi mumkin, lekin hech qanaqa Mbappega qarshiliklar ko'rsatilmaydi. Shuni ham ta'kidlab o'tish kerak, do'stlar, 2 yil oldin tuzilgan shartnoma 2 plus 1 ko'rinishda bo'lgan. Ya'ni Mbappega yana 1 yilga shartnomani uzaytirish imkoniyati bor. Agarda bu imkoniyatdan u foydalanadigan bo'lsa, 70-80 million euro atrofida bonus oladi. Agar u shartnomani shu yilning o'zida tugatib ketmoqchi bo'lsa, bu bonuslarni albatta olmaydi. Kylian Mbappe'ning seriali davom etadi. Uning Realga uchib o'tmasligi 2024 yilning yoz oylarida aniq bo'lishi mumkin. Ungacha esa yuqorida aytib o'tganimizdek, hech qanday xabarlarga ishonib turmaslikni maslahat beramiz. Bizni kuzatishda davom eting. Keyingi videolargacha xayr.